Shu ochiq. Ha, спальный siga ham kirib ketaveradi. Kir. O. Kir. Go'shak, Kir, kir, kir. Anaqa, лежанка. Лежанка, kir sana. Ko'ryapsizmi aka? Kir, kir. O, shunga ham, voy, dahshatli bo'laringiz. San ham kir. Ha, qarang. O, joyiga Kir, kir, bo'ladi. Hammasi o'z joyi bormi? Ha, o'zini joyi bor. Kir sana. Bitta joyi. Mana bu cho'log'imizni qiynamaylik endi. Mana ko'ryapsizmi, sal oqsoq qilaman. Ha. Voy, terilgan qarang bularni. Buni bera qayling. Joyiga o'tsin. Kirma, kirma. Qochib turing, polvon. Aka, bu mollar joyiga yotib olaman deyapti. Kirib. Ha, syurpriz bor, Zoirjon. Mollar zo'r. Aka, sifatiga javob. Oh. Pauza. Salkam pauza bo'lib ketdi. Bular qo'zg'aldi o'shanga. Ha, yursa bo'ldi bular. Yo'q, syurpriz anaqa qol, qabul qil. Tashqariga ochiladi. Ya'ni oladigan odam ham maslahatim zagon qilib boqinglar. Men boylab boqdim, boylab bo'lmas ekan sigir. Baylab boqib bo'lmaydi. Yo'q, zagon eng zo'r zagon. Ha, спальный ga hammasi o'rgangan, nima kichkinagina joy qilib qo'yishsin. Ashirisingiz ham mana. Hammasi aqlli, juda aqlli. Chekka kirib yotadi-da hammasi. Mayli. Mana sovun payt mana chaqirib olamiz. Aha. Mana bunaqa скрепление qilganman. Mana bo'ynida ошейники bor hammasi. Aha. Shuni ilib qo'yamiz. Chetda solasizmi? Ha. O'zi mana bu oxiri edi oldingi anaqasida. Ha, oldingisi, ha? Ha. Bunga bardi to'kaman, qizil bardi. Yoqdan kiradi. Aha. Prямой mashinaga to'kaman. Lekin bir kunda 600.